Shirinlik bu faqat ta'm emas. Bu turkcha qutida haqiqiy sarguzasht bor. Ichida sakkizta forma, un aralashmasi, krem va hatto slaym. Faqat bitta tuxum, yog' va sut, yo suv qo'sh, tayyor. Keks, krem va o'yin barchasi bir joyda. Tarkibichi: hech qanday zararli kimyo yo'q. Cho'chqa yog'i ishlatilmagan. Halol. Faqat tabiiy mahsulotlar. Un, kraxmal, sut, rang va biroz sehr. Pishir, bezat, o'yna va o'rgan. Bu oddiy desert emas. Bu kichik ilmiy tajriba. Ikki xil turi bor: Slime va rang o'zgartiruvchi glazurli. Turkish Market. Ta'm, o'yin va ilm barchasi bitta qutida. Bu ajoyib sehr va tajribali qutini A101 do'konlaridan atigi 64 liraga xarid qilsa bo'ladi.